Hurmatli obunachilar, davlat xizmati ro'parasidan ikkita kvartiram sotuvga chiqibdi. Bittasi 90 kvadratli 480 million, 82 kvadratli 450 million. И noturar do'konlarimiz ham bor. Noturar do'konlarimizda kvadratini 4 million 800 dan gaplashib qo'ydik. Sport o'yingohi ham bor, akkuratniy joy, yo'l usti, birinchi liniya. Birgalikda ko'ramiz. Ketdik. Bu ikkinchi variantimiz 90 kvadrat, planirovkasi boshqacharoq buni. Xo'p. Bitta spalni. Uylar katta-katta taylangan. Под ключ remontlar qilingan. Umumiy санузел. И katta oshxonamiz. Koridorda razmerlari ham ko'rib turganlaringda juda katta taylangan. Bu mana asosiy zalimiz. Zalimizda ham razmerlari juda katta taylangan. Shundaygina davlat xizmati ro'parasiga joylashgan. A bu esa xonadonimiz 90 kvadratdan iborat. Narxi 480 million. Где-то kvadrat 5,5 milliondan tushyapti. Real o'zgargan narxi beradi, pastdagi nomerlar bemalol telefon qilib berasizlar.